bir ulug' zot aytgan ekanlar, o'zini bir kunda ikki marta, uch marta hojatidan o'zini qo'li bilan o'zi tozalaydi. Summa yu'arizu jabbara samawati wal arz. Yana Allohga kibr qiladi. Allohga kibr qiladi. O'zi o'zini qo'li bilan bir kunda banda o'zini qo'li bilan najasini 2-3 marta tozalaydigan odam o'zi yaratilish. Yana Allohga kibr qiladi. Yana o'zini kim chog'laydi? Shuning uchun azizlar, biz hech kim emasmiz. Odamlar bilan kim bo'lsin, yaxshi munosabatda bo'lishga harakat qilamiz. Namoz o'qib birovni g'ibat qilsa, namoz o'qib fitna tarqatsa, namoz o'qib keliniga azor bersa, bu qanday gap? O'zi zimmasida qarzi bor, yana umraga chopadi. Uyida bir tuzuqroq hammomi yo'q, umraga chopadi. Odam birinchi o'rinda. Inson qalbi birinchi o'rinda. Bitta gap odamni yer bilan yakson qiladi. Birgina so'z insonning qalbini tog'day qiladi. Bizni hamma yaxshiligimiz albatta inson uchun bo'lish kerak.